Putin'in Germaniyadan olib ketilgan yaxtasini yashiringan joyi topildi. Putin'in Germaniyadan olib qochilgan Grassifull yaxtasi Sankt-Peterburg yaqinida Putin'in do'stlari tomonidan qurilgan. Maxsus iskalaga berkitilgan deb yozadi Mojim Aviasnet. Urush boshlanishidan biroz oldin ta'mirdan o'tayotgan yaxta Gamburgni shoshilinch tark etib, Kaliningradga jo'nagan edi va sentyabr oyining oxirida Sankt-Peterburgga ko'chib o'tdi. U Estoniyaning Saarema oroli yaqinida Rossiya qirg'oq xavfsizligi kemasi hamrohligida u yerga olib o'tilgan. Endilikda nomi Kasatka, hozirda bortida shunday yozilgan deb o'zgartirilgan yaxta Leningrad kransozlik zavodi yonidagi Lomonosov yaqinidagi Karasta daryosida turibdi. Iskala joylashgan joy NP Invest MCJ'ga tegishli bo'lib, uning asoschisi samarali investitsiyalar bozorini rivojlantirish notijorat hamkorligidir. Kompaniyaning egalari Putinning azaliy do'stlari Gennadiy Timchenko va Pyotr Kolbenlardir. Yaxta 100 million dollarga baholangan. Unda basseyn, vertolyot maydonchasi, 2 qavatli kvartira, mehmonlar kabinalari va yashash xonalari mavjud. Egasi Putinning Gelenjekdagi saroyiga aloqador kompaniya ekanligi aniqlandi. Sankt-Peterburgga ko'chib o'tishdan biroz oldin kemada balastli suvni boshqarish uchun yangi uskunalar o'rnatilgan. Bunday qurilmalarni yetkazib berish sanksiya rejimini buzadi, chunki Grassifull iyun oyidan beri AQSh Moliya vazirligining qora ro'yxatiga kiritilgan. Bu yaxtadan qimmatroq va kattaroq esa do'stlar tomonidan Putinga sovg'a qilingan Shehrizadi. 140 metrli super yaxtaning qiymati 700 million dollar edi, lekin u Yevropada hibsga olingan. Shuning uchun kasatka Putinda qolganlarning eng qimmati bo'lib turibdi.